tunji jang uchquni. İkki taraf devaylab kelib, orliq yiqilishib edi, har ikkilisi qator sap tortib turishdi. Dal mushu paytda soatning strelkasi urush paytiga qadam qo'ydi-da, mushriklarning alamdori Talha ibn Abi Talha maydonga sakrab chiqib, tunji bo'lib jang belkiga o't yoqdi. U Quraysh chavandozlari ichida eng qaram, eng botir degan nom bilan tanilgan edi. Musulmonlar uni qo'shin sarkisi deb ataydi. Talha raso kelishgan bir nar tugiga minib, muboriz talab qilib maydonga tushdi. Kishilar uning yuqori shijoatini bilgachga bir oz tap tortgan chig'i sap timtasliqqa cho'mdi. Lekin saplarni arlab oldiga chiqqan Zubayr ibn Avvam bu jimjitlikni buzdi. U Talhaga qarshi maydonga tushibla yugurgan peti yo'lbostak sakrab berib, uning keyniga minib oldi. Ondan uni hash-pashtigacha bomdoqlab yerga yiqitib, qilich bilan gach qo'yib, uning kallasini uzib tashlab etdi. Rasululloh bu ajoyib elishini ko'rib, "Allohu akbar" deb to'lib etdi. Musulmonlarmi tang "Allohu akbar" deb to'lashdi. Maydonda palakka yetgan yangroq aks sado paydo bo'ldi. Payg'ambar alayhissalom Zubayrning bu himmatiga oprin o'qib, har bir payg'ambarning qo'g'dug'uchisi bo'ldi. Mening qo'g'dug'uchim Zubayr ibn Avvam dedi. Mushriklar alimining atrofida keskin jang bo'lganligi va alamdorlarning hammasi yer tishilganligi. Talhaning o'ltirilishi bilan tang urush o'ti yamrab ketdi. Jang maydonining hamma yerida ikki taraf keskin tutishib qolishdi. Urushning o'lish va o'ltirish chaqi mushriklar alimining atrofida ko'proq aylandi. Abduddar jamiyatining odamlari o'zlarining bosh sarkisi Talha ibn Abi Talha o'ltirilgandan keyin orqa-orqadan maydonga tushib, alamni yiqitmay ko'tarib o'z burchini ado qildi. Alamni Talhadan keyin uning qarindoshi Osman ibn Abu Talha ko'tardi. U maydonga tushibla she'r o'qidi. Uningga qarshi Hamza ibn Abdul Muttalib maydonga tushib, hash-pashtigacha uning bir qo'lini bir qancha yon qo'rg'isi bilan buqurtib etdi. Natijada uning yel xaltisi va jigar tollari oshkora ko'rinib qoldi. Ondan alamni Abu Sa'ad ibn Abu Talha qo'liga ilib, egiz ko'tarib planlatqili turdi. Sa'ad ibn Abu Waqqas radhiyallohu anhu raso chanlab bir pay o'q etibdi, o'q uning gajgisiga naq tegib, uning tilini chiqarib etdi. U o'rnidan qo'zg'ala olmayla jon uzdi. Yana bir rivoyatda Abu Sa'ad maydonga tushib muboriz talab qilgan. Uningga qarta Ali ibn Abu Talib tushib bir ikki qilich so'qishtiribla ko'p o'tmay jahannamga uzib etgan. Abu Sa'ad ibn Abu Talha yer tishlagandan keyin alamni Musafi ibn Talha ko'tardi. U alamni qo'liga elishig'la Osim ibn Sabit bir pay o'q uzib, uning po'r terkini yachoq o'q bilan shaqiltib qo'ydi. U g'o'p qilib yiqildi. Shuning bilan u yiqilgan hamon alamni uning qarindoshi Kilob ibn Abu Talha ko'tardi. Uningga Zubayr ibn Avvam chiqqan edi. Ikkalan ozroq tirkishib, oxiri Zubayr g'olib keldi va uning beshini uzib etdi. Ondan alamni mazkur ikkalanning 3-qarindoshi Jallos ibn Abu Talha ko'targan edi. Uningga musulmonlardan Talha ibn Ubaydullah bir nayza urib jenidan judo qildi. Yana bir rivoyatda uni Osim ibn Sabit o'q bilan bir taraf qilib etgan deyiladi. Mana bu 6 nafar alamdor bir oila kishilar bo'lib, hammasi Abu Talhaning avlodlari edi. Ya'ni Abu Talhaning asli ismi Abdullah ibn Osman ibn Abduddar edi. Ular mushriklarning alimi atrofida qator yotqizib etildi. Bu bir oila kishilari to'liq tugagandan keyin alamni Abduddar jamoatidan Arta'a ibn Shurahbil ko'tardi. Uni Ali ibn Abu Talib o'ltirdi. Yana bir rivoyatda Hamza ibn Abdul Muttalib o'ltirgan deyiladi. Ondan alamni Shuray ibn Qariz ko'tardi. Uni Qazman o'ltirdi. Qazman garchi munofiq bo'lsa-mu, islom uchun emas, balki tarafvozlik ideyasi bilan jangga qatnashgan edi. Uningdan keyin alamni asli ismi Amr ibn Abdumanaf bo'lgan Abu Zayd qo'liga ilibdi, uni mu Qazman o'ltirib tashladi. Ondan alamni Abdarining yana bir o'g'li Shurahbil ibn Hashim ko'targan edi. Uni mu Qazman o'ltirdi. Mana bu alamdorlar jamoatidan bo'lgan 10 kishi birsimi qoldirilmay to'liq yo'qotilgachqa, alamni ko'tardiganga bu jamoatdan odam chiqmadi. Shuning bilan mushu jamoat kishilarining birisining Savvob ismli bir negar qo'li oldiga chiqib, alamni tik ko'tardi. U shundoq jasorat va shijoat ko'rsatdiki, uningdan ilgari o'ltirilgan alamdor xo'jayinlarning hech qaysisi buningdek subatliq va chidamliq ko'rsatmagan edi. U alamni ko'tarib davomli urishdi. Hatto bir chaqda qo'li kesilib tashlanibdi, alam xodisini bo'yni bilan mo'risiga qisib, alamni yiqilishdan qo'g'dab turdi. Shundaqdimi ajal qilichi oxiri uni orzusiga yetkazmadi.
alam qadisi uning bo'ynidan ajrab yiqildi. U usti beshi qilich tushibsa, "Ey Alloh, burchimni ado qildimmi?" deydi. Savvob o'ldirilgandan keyin alam yerga tashlanib qoldi. Uni ko'tardiganga odam chiqmag'achqa, to'pig'i pushlanib, patparaqchilikda dassilib qoldi. Har qaysi nuqtalardagi jang qaynimi. Urush chaqi mushriklarning alimi atrofida o'lish, o'ldirilish bilan jiddiy aylanayotgan bir paytda jang maydonining har qaysi o'rinlarida keskin ham dahshatli urushlar bo'layotdi. İman ruhi musulmonlarning har qaysi saflarda haqiqiy kuchini namoyon qilib, kufr qo'shinini shundoq sur to'qay qildiki, ulug' kelkunga to'g'on kor qilmagandek, ularning shiddatli hujumi oldida dushman saflari qalaymaqonlashib ketdi. Ular "Amit, Amit" deydi. Bu ularning Uhud urushidagi maxfiy belgisi edi. Ashu qiziq nuqtalarning birida Abu Dujana radhiyallohu anhu Rasulullohning qilishini qo'liga elib, uning haqqini ado qilishga haqiqiy iroda bog'lagan holda jang maydoniga kirib keldi. U dushman bilan botirlik bilan urushib, hatto ularning saflariga ishkirlab kirib ketdi. U oldiga kelganli mushrikni o'ldirib, mushriklar safini patparaq qilib etdi. Zubayr ibn Avvam radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Men Rasulullohdan qilishni menga berishni o'tingan bo'lsam-mu, uni menga bermay Abu Dujanaga bergan chig'ida Rasulullohdan ko'nglim og'irdi. Ko'nglimda men Rasulullohning hamma ochisi Safiyaning o'g'li. Qurayshdan tursam, uning ustiga, uning oldiga qilishga qo'l tanglab Abu Dujanadan burun borgan tursam, yanada u qilishni menga bermay Abu Dujanaga berdi. Azbiroyi Xudo, uning nima qildiganligini bir ko'rmasam." Dedimda, uning harakatiga diqqat qildim. Shuning bilan u yenidan halqi qizil balbig'ini chiqarib beshiga o'rdi. Ansarlar buni ko'rib, Abu Dujana o'lim sallisini beshiga o'rdi, deyishdi. U sallini o'rib etib, jo'shqin, ruhliq, ammo mo'ngliq ohangda she'r o'qiydi. Shuning bilan u jang maydoniga itilib kirib, udul kelganli mushrikni jahannamga uzitib mangdi. Mushriklar qo'shinida bizning yordorlarimizga rahim qilmay qilich urib ketayotgan bir kishi ko'ziga cheliqdi. Keskin jang davomida bu ikki kishi bir-biriga yaqinlab qoldi. Men shu an Allohdan tiladimki, bu ikkisi bir uchrashqiydi. Degandek bu ikkilan tutishib qoldi-da, bir-biriga bir ikkidan qilich urishdi. Mushrik kishi Abu Dujanaga qilich urgan edi, Abu Dujana qalqon bilan qo'g'dandi. Natijada qalqon uning qilichini tishlab olib, Abu Dujanaga fursat yoritildi. Shuning bilan Abu Dujana uningga bir qilich urib, uni jahannamga uzatib o'tdi. Ondan dushman piyodiklar qismining ichki qismiga qilich urib ishkirlab kirib ketdi. Hatto bir chog'da Quraysh ayol qo'shinlarining boshlig'i Hind binti Utbaning yeniga berib qoldi. U ko'z oldida tiklashayotgan bu kishining ayol kishi chiqib qolishini o'ylamagan edi. Abu Dujana mundaq deydi: "Men Uhud urush kuni bir kishining biz tarafdan yordar bo'lganlarning hammasini qayta qilichlab ketayotganligini ko'rdim. Shuning bilan men uningga itilib berib qilich urmoqchi bo'lgan edim, u chirqirab tashildi. Qarasam, u ayol kishi ekan. Shuning bilan men Rasulullohning qilichini ayol kishining qini bilan bulg'ashdan nomus qildimda, uningdan qilichni tortdim. Bu xotin Abu Sufyanning ayoli Hind binti Utba ekan." Zubayr ibn Avvam mundaq deydi: "Men Abu Dujananing Hind binti Utbaning beshiga qilichni raso tanglab bo'lib, qilichni asta tortib olganligini ko'rdim va Alloh va Allohning payg'ambari bilar" dedim. Hamza ibn Abdul Muttalib radhiyallohu anhu go'yo darg'azab bo'lgan yo'lbosdak tangdoshsiz jasorat bilan urushdi. U mushriklar qo'shinining o'ttirig'iga sakrab kirib, ajoyib qaram, ajoyib botirlik bilan urushdiki, jangda uning bilan tutishib qolgan xeyli botirlarning beshimi uning oldida go'yo ushshukdek g'azongdek to'kiladi. U mushriklarning alamdorlarini yo'qotib, dushmanning hayvisini yerga urgandan sirt, ularning boshqa nuqtalardagi sarkarda botirlarga qoqshatqush zarblarni berayotgan holatda yiqildi. Halbuki bu chaqda u muborizchilarning oldingi qatorida urush qilyotdi. U jang maydonida tig'ma-tig' erishib, raqibi tarafidan yiqitilgan bo'lmasdan, balki qasdlab o'ldirildi. Allohning yo'lisi, g'ozilarning sarkisi Hamza ibn Abdul Muttalib radhiyallohu anhu ning qasdga urchirishi. Hamza radhiyallohu anhu ning qotili Vahshi ibn Harb mundaq degan: "Men aslida Jubayr ibn Mut'imning chakiri edim. Jubayrning tog'asi Tuayma ibn Adi Badr urushida o'ldirilgan edi. Shunga u keyingi yili Qurayshlar Uhud urushiga atlanganda meni alohidan chaqirib, agar bu qitim tog'am Tuaymning badliga Muhammadning tog'asi Hamza ibn Abdul Muttalibni o'ldirib, uning qisosini elib beralsang, sen ozod" debdi. Men bir negir yigit bo'lish sifatim bilan negirlarga xos nayzivozlik mahorati bilan tunilgan edim. Nayzi ursam hamon naq tegadi.
Şuna men Qurayshlar to'piga qetilib chiqdim. Ikki taraf uchrashib, giralashma jang boshlanib edi. Men chiqib, Hamzani kuzatib, qarg'a ilishga boshladim. Hatto u bir chaqda kishilar orasida go'yo oq tugidekla ko'rinib qolib edi. Bir tup daraxt yoki qo'ram toshning keyniga o'tib, Hamzani qarg'a ilib o'ltirdim. Alloh bilan qasamki, u oldiga kelganni o'ltirib, hech kishi uningga taqobil tura olmaydi. Ushtum tot uning oldiga Sibo ibn Arfata qilish tanlab bordi. Hamza uni ko'rib, "Kela, ey jigdi chiqarining bolasi" dedi-da, etilib kelib, Siboni bir qilich uribla uning beshini dumiltibdi. Sibo daldangshib bir ikki qadam elib yiqildi. Men nayzamni rasochallab kuchab otdim. Nayzi berib uning so'ngichiga naq tegdi. Hatto nayzining uchi uning oldi tarafidan chiqib qoldi. U bu chaqda menga etilib hujum qilgan bo'lsa-mu, lekin bardashlik berolmay yiqildi. Men uni shu pet qo'yib qo'ydim. U oxiri jon uzdi. Ondan kelib uningdan nayzini sug'urib oldim-da, bargohga qaytib yotdim. Hamzadan boshqa hech kishi bilan ko'rim bo'lmadi. Chunki men Hamzani faqat qulluqdan qutulish uchun o'ldirgan edim. Urush oxirlashib, Makkaga qaytib kelib edik, meni ozod qilib etdi. Vaziyatni kontrol qilish. Allohning yo'lvisi Hamza ibn Abdul Muttalibning shahid qilinishi musulmonlarga qarta zo'r yo'qotish bo'lgan bo'lsa-mu, ammo musulmonlar yanada g'azabni kuchga aylantirib, jang qilib vaziyatni tamoman kontrol qildi. Shu kuni Abu Bakr, Umar ibn Xattob, Ali ibn Abu Talib, Zubayr ibn Avvam, Mus'ab ibn Umayr, Talha ibn Ubaydullah, Abdullah ibn Jahshi, Sa'ad ibn Ma'az, Sa'ad ibn Ubada, Sa'ad ibn Rabi'a va Anas ibn Nazri qatorliq katta sahobalar shundoq qattiq, shundoq botirona jang qildiki, ularning jasorati oldida mushriklarning jangovarligi sunib, irodasi bo'shab ketdi. Yumshoq rohat to'shakdan qilish qalqon besiga. Shu kuni o'zining hayoti va mamoti bilan qilch hisoblashmay qahramonlik bilan jang qilgan yaramliq o'g'lonlar ichida farishtalar g'usl qildirgan Hanzala radhiyallohu anhu bor edi. Uning to'liq ismi Hanzala ibn Abu Amir. Shuning otasi Abu Amir yuqori tilga ilingan fosiq rohib Abu Amirdir. Shu kunlarda Hanzala texi yangi uylangan bo'lib, Abdullah ayoli bilan bir takiga bosh qo'ygan edi. U jang tarang-turunglarni anglab, ayolining qo'yinidan sug'urlab chiqib, jang maydoniga ot choptirdi. U jang maydonida mushriklar bilan qattiq urushib, saflarni bosib, yo'l ichib ilgirlab, oxiri bir chaqda mushriklarning oliy bosh qo'mondoni Abu Sufyan ibn Harbning qishig'i berib qoldi va uni o'ldirishga oz qolganda Alloh uningga shahidlik martabasi ato qildi. U Abu Sufyan hujum qilib, har tarafdan qistab, oxiri bosh egdiray deganda, uni Shaddad ibn Aswad, ya'ni mushriklarning talva polvini ko'rib qilib, uningga qilich urib o'ldirdi. O'qiyachilar qismining to'pisi. Rasululloh tog' ustiga o'rlashtirgan halqa o'qiyachi azmatlarning to'pisi intayin zo'r bo'ldi. Xolid ibn Valid xoin Abu Amr boshchiligidagi dushman otli qo'shini islom qo'shinining so'l qanot qismini betchit qilib, uning keyin tarafiga o'tib, musulmonlarni qo'rshab yo'qotish sharoiti hozirlash uchun orqa-orqadan uda 3 qatim hujum qo'zg'adi. Lekin bu margan azmatlar ularga qor yomg'irdak o'q yog'dirib, ularning 3 qatimlik hujumini unumli to'sib, ularni maqsadiga yetkazmadi. Mushriklar mag'lubiyatga yuzlandi. Shiddatlik urush chaqi mana mushundaq jiddiy ham keskin aylanmoqda edi. Soni oz, oddiy qurollar bilan qurollangan islom qo'shini kuchlik e'tiqod, ilohiy ideya bilan jang maydonida asosiy jihatdan ustunlikni egallab, ularning g'alaba qilish mumkinchiligi muqarrarlashib qoldi. Dushman qo'shinining qahramon polvonlarimi irodasi bo'shab, jon qutqizish, qachish ko'yiga tushdi. Ularning orining tishida qator tizilgan jang saflari musulmonlarning shiddatli hujumi oldida o'ng so'l oldi-keyni hamma tarafdan o'xshash bo'lmagan darajada yemirilib, 3000 dan ortiq mushrik qo'shini necha yuz musulmon bilan emas, balki 30,000 musulmon qo'shini jang qilayotgandek alsirab ketdi. Musulmonlar ularning ko'ziga jahonda tangdoshi yo'q botir azmatlar sifatida ko'rindi. Quraysh qo'shini musulmonlarning saldak kelayotgan hujumini to'sish uchun barliq tirishchanliklarini ko'rsatgan bo'lsa-mu, oxiri tang kelolmaydiganligini, odamlarning irodasi bo'shib ketganligini his qilib, chekinishga boshladi. Amaliyotda qul alamdor Savvob o'ldirilgandan keyin alam yerga tashlanib, to'pig'i pushlanib qolgan bo'lib, hech kishi uni qad ko'tarishga jur'at qila olmadi. Uzundan beri ularning dillarida yalqinjayotgan qisos o'tlari birdilla o'chib, yo'qolgan shon-sharaf va izzat hurmatini qayta tiklash sherin xiyollari qag'i qo'zg'on bo'lib uchmoqda edi. Ibn Ishoq mundaq deydi: bir maydon keskin jangdan keyin Alloh musulmonlarga g'alaba ato qildi va o'z va'dasini ishga oshirib berdi. Musulmonlar ularni bug'doy o'rgandek o'rab, qilishlab oxiri jang maydonidan qo'g'lab chiqardi.
Shak shubhisizki musulmonlar mutlaq ustunlik bilan g'alaba qilgan edi. Mushriklar jon qayg'usiga tushgan edi. Abdullah ibn Zubayr ibn Avvomdan rivoyat qilingan hadisda Zubayr Allah bilan qasamki, men shu kuni mushrik ayol askarlarining boshlig'i Hindi binti Utba va uning hamrohlarining bor yo'q narsalarining hammasini tashlab, kiyimlarini shimoylab qochib ketayotganda, putlardagi belayzuk va xalxallarning ichilib parqirab qolganligini va ularning hech narsa qarmay qochayotganligini ko'rdim degan. Sahihul Buxoriyda Bara ibn Azib radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda biz mushriklar bilan bir maydon keskin jang qilib ular tikib yetishdi. Hattoki men ayol askarlarning yugurishib, putlarining xal-xal bilayziklari ichilib qolganligini ko'rdim. Musulmonlar bir tarafdan qo'g'lab o'ltirib, yana bir tarafdan asir elib, o'ljilarni yig'ishga boshladi deyilgan. Da'vat yo'li to'silganda kafirlarga qilich bilan urush ochgan Rasululloh ushbu yo'lda Japan bu din uchun Rasululloh